Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Bugun biz hammamizni ogohlantirishimiz kerak bo'lgan, har birimizning hayotimizga bevosita ta'sir qiladigan o'ta muhim mavzuni muhokama qilamiz. Raqamli konfiskatsiya nima? Bu shunchaki bir nazariya emas, balki real xavf va siz buni bilishingiz shart. Sizning mablag'laringiz, raqamli aktivlaringiz, hatto onlayn mavjudligingiz ham xavf ostida bo'lishi mumkin. Bu ma'lumotlar hayotiy ahamiyatga ega bo'lishi mumkinligi sababli hoziroq kanalga obuna bo'lishni va ushbu videoga like bosishni unutmang. Bu harakatlaringiz bizga yanada ko'proq odamlarga yetib borishimizga yordam beradi va ularning ham o'zlarini himoya qilishlariga imkon yaratadi. Muammoning mohiyati. Avvallari qanday edi va hozir nima o'zgardi? Tarixga nazar solsak, mulkni musodara qilish deganda asosan jismoniy narsalar, ya'ni uy-joy, avtomobil, qimmatbaho buyumlar, naqd pullar tushunilar edi. Qonun doirasida odatda sud qarori yoki hukumatning rasmiy farmoyishi bilan bu mulklar egasidan olib qo'yilardi. Bu jarayon nisbatan an'anaviy bo'lib, jismoniy dunyoda sodir bo'lardi. Ko'chmas mulkni olib qo'yish uchun sud ijrochisi, avtomobilni olib ketish uchun esa tegishli xizmatlar kelardi. Naqd pulni musodara qilish ham jismoniy ravishda amalga oshirilardi. Ya'ni pul o'z joyidan olib qo'yilardi. Bu tizim juda sekin, ko'pincha qog'ozbozlik bilan bog'liq bo'lib, jarayonlar oylar, ba'zan yillar talab qilardi. Mulk egasi odatda o'z mol-mulkining joylashuvini bilar edi va uning himoyasi uchun jismoniy choralar ko'rishga imkoni bor edi. Ammo bugungi raqamli asrda vaziyat tubdan o'zgardi. Endi bizning boyliklarimizning katta qismi, ba'zan esa deyarli hammasi raqamli shaklga o'tdi. Bu nafaqat bank hisob varag'ingizdagi pullar, balki kriptovalyutalar, elektron hamyonlardagi mablag'lar, domen nomlari, onlayn do'konlardagi mahsulotlar, virtual o'yin aktivlari, hatto ijtimoiy tarmoqlardagi obunachilar bazasi va noyob raqamli san'at asarlari NFT ham bo'lishi mumkin. Bu raqamli aktivlar jismoniy mavjudlikka ega emas. Ular serverlarda, ma'lumotlar bazalarida, blokcheynlarda saqlanadi. Ular dunyoning istalgan nuqtasida faqat bir necha soniyada tugmani bosish orqali muzlatilishi, bloklanishi yoki butunlay olib qo'yilishi mumkin. Bu jarayon juda tez, ba'zan hatto egasining xabardorligisiz ham amalga oshishi mumkin. Bu yangi reallik. Bizning an'anaviy tushunchalarimizga mutlaqo zid bo'lib, jiddiy xavflarni keltirib chiqaradi. Endi sizning aktivlaringizga ega bo'lish uchun hech kim eshigingizni taqillatib kelmaydi, balki birgina elektron buyruq bilan hamma narsa sizning qo'lingizdan uchib ketishi mumkin. Asosiy qism 1. Raqamli konfiskatsiya haqida nimalarni bilish kerak? Kim xavotirlanishi kerak va kim xavotirlanmasligi kerak? Avvalo, bu mavzu faqat jinoyatchilar yoki xavfli operatsiyalar bilan shug'ullanuvchilar uchun dolzarb deb o'ylash xato. Albatta, qonuniy sabablarga ko'ra jinoiy faoliyat natijasida qo'lga kiritilgan mablag'lar va aktivlar musodara qilinadi. Bu adolat tamoyiliga mos keladi va dunyo bo'yicha amal qiladi. Biroq raqamli konfiskatsiya oddiy fuqarolarga ham ta'sir qilishi mumkin bo'lgan juda ko'p holatlar mavjud. Har bir internet foydalanuvchisi, har bir onlayn xizmatdan foydalanuvchi va har bir raqamli aktivga ega bo'lgan kishi bu haqda bilishi shart. Kimlar xavotirlanishi kerak? 1. Bank hisobvaraqlaridan faol foydalanuvchilar. Agar sizda bank kartasi, onlayn bankingiz bo'lsa, siz xavf ostidasiz. Banklar yoki moliyaviy regulyatorlar pul yuvishga qarshi kurashish, terrorizmni moliyalashtirishning oldini olish yoki oddiy soliq qonunchiligini buzishda gumon qilsalar, sizning hisobingizni muzlatib qo'yishlari mumkin.
Masalan, oddiy bir misol keltiraylik. Bir kichik biznes egasi onlayn do'kon orqali savdo qilib, kuniga 5 to 10 million so'm aylanmani amalga oshirmoqda. Bankning avtomatlashtirilgan xavfsizlik tizimi birdaniga ushbu hisobvaraqqa xorijdan kelayotgan juda ko'p mayda pul o'tkazmalarini yoki kutilmaganda katta miqdordagi mablag' tushganini shubhali deb baholab, hisobni vaqtincha bloklab qo'yishi mumkin. Bunday holatda biznes egasi kunlik operatsiyalarini to'xtatishga majbur bo'ladi. Xodimlarga maosh to'lay olmaydi. Mahsulot yetkazib berishda muammolar yuzaga keladi. Jarayonni tiklash uchun bir necha kun, hatto haftalar ketishi mumkin. Bu esa biznes uchun katta zararga olib keladi. Yoki soliq idorasi sizning daromadlaringiz va soliq to'lovlaringiz o'rtasidagi nomuvofiqlikni aniqlasa, sizning bank hisobingizga mora qo'yishni talab qilishi mumkin. Bu esa sizning barcha mablag'ingizga kirishni cheklab qo'yadi. 2. Kriptovalyuta egalari. Kriptovalyuta bozori hanuz to'liq tartibga solinmagan bo'lsa-da, hukumatlar va xalqaro tashkilotlar uning ustidan nazoratni kuchaytirmoqda. Kripto birjalaridan, hamyon xizmatlaridan foydalangan har bir kishi xavotirlanishi kerak. Ba'zi mamlakatlarda kriptovalyuta faoliyati butunlay taqiqlangan. Ba'zilarda esa jiddiy cheklovlar mavjud. Agar siz xorijiy birjada katta miqdorda, masalan, 5 Bitcoin yoki 100 Ethereum saqlayotgan bo'lsangiz va o'sha birja o'z mamlakati qonunlariga zid harakatda ayblansa, regulyatorlar tomonidan yopilishi yoki aktivlaringiz muzlatilishi mumkin. Bunday holatda sizning barcha mablag'ingiz havoda qolib ketishi ehtimoli juda yuqori. Misol uchun, so'nggi yillarda bir qator yirik kripto birjalari va o'tkazma xizmatlari turli sabablarga ko'ra yopildi yoki ularning aktivlari muzlatildi. Bunday holatlarda oddiy investorlar o'z pullaridan butunlay mahrum bo'lishdi. Ba'zan esa siz shunchaki o'z kripto hamyoningizning maxfiy kalitini yoki seed phrase-ni unutib qo'ysangiz, bu ham bir turdagi o'zini raqamli konfiskatsiya qilish bo'lib, hech kim sizga yordam bera olmaydi. 3. Elektron hamyonlar va to'lov tizimlari foydalanuvchilari. PayPal, WebMoney, Paynet, Kiwi kabi platformalar ham o'z foydalanuvchilarining mablag'larini qattiq nazorat qiladi. Agar siz ushbu platformalarning foydalanish shartlarini buzsangiz, bilimsizligingiz tufayli ham yoki sizning hisobingizdan shubhali operatsiyalar amalga oshirilsa, hisobingiz bloklanishi mumkin. Tasavvur qiling, siz frilanser bo'lib ishlaysiz va chet eldan muntazam ravishda elektron hamyoningizga to'lovlar qabul qilasiz. Birdaniga tizim sizning faoliyatingizni pul yuvish yoki firibgarlik deb baholab, hisobingizni muzlatib qo'yadi. Siz daromadsiz qolasiz. Mijozlarga javob bera olmaysiz. Mablag'laringizni qaytarib olish uchun ko'pincha juda ko'p hujjatlar, dalillar taqdim etishingiz kerak bo'ladi. Bu esa uzoq va zerikarli jarayon. Bu muddat davomida sizning pulingiz muzlatilgan holda turadi. Siz ulardan foydalana olmaysiz. 4. Onlayn biznes egalari va kontent yaratuvchilar. Domen nomlari, veb-saytlar, ijtimoiy tarmoqlardagi akkauntlar, onlayn platformalardagi kontent ham raqamli mulk hisoblanadi. Agar sizning veb-saytingizda mualliflik huquqi buzilsa yoki ijtimoiy tarmoqdagi akkauntingiz platforma qoidalarini buzsa, u bloklanishi, hatto butunlay o'chirib tashlanishi mumkin. Misol uchun, bir mashhur bloger Instagram yoki TikTokda millionlab obunachiga ega bo'lsin. Uning asosiy daromad manbai reklama va homiylikdan keladi. Agar platforma uning biror postini nafrat tilini tarqatish deb topsa, hatto tushunmovchilik tufayli bo'lsa ham, akkauntini bir zumda bloklab qo'yish mumkin.
Bu nafaqat daromad manbaini yo'qotish, balki yillar davomida to'plangan auditoriyani ham yo'qotish demakdir. Boshqa bir misol. Siz biror tovar belgisi ostida onlayn do'kon yurgizasiz. Agar bu tovar belgisi bilan bog'liq mualliflik huquqi nizosi yuzaga kelsa, sud qarori bilan sizning domen nomingiz va veb-saytingiz bloklanishi yoki butunlay tortib olinishi mumkin. Bu holda sizning butun biznesingiz bir zumda to'xtab qoladi. Kimlar nisbatan kamroq xavotirlanishi kerak? Aslida raqamli dunyoda hech kim butunlay xavfsiz emas. Ammo quyidagi shaxslar uchun xavf nisbatan kamroq bo'lishi mumkin. Raqamli texnologiyalardan minimal foydalanuvchilar, ya'ni bank kartalari yo'q, internetdan faqat xabar o'qish uchun foydalanadigan, ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lmagan shaxslar. Ularning raqamli izlari kam bo'lgani sababli raqamli konfiskatsiya xavfi ham kamroq. Faqat naqd pul bilan ishlaydiganlar. Agar sizning barcha mablag'laringiz faqat jismoniy naqd pul ko'rinishida bo'lsa va bank hisobvaraqlaridan foydalanmasangiz, raqamli konfiskatsiya sizga bevosita ta'sir qilmaydi. Ammo shuni unutmaslik kerakki, hozirgi kunda naqd pulni saqlashning ham o'ziga yarasha jismoniy xavflari mavjud. Asosiy qism: qoidalar istisnolari, tuzoqlar va noaniq nuanslar. Raqamli konfiskatsiya masalasi shunchaki ha yoki yo'q deb javob beriladigan oddiy holat emas. Bu jarayon ko'plab murakkab jihatlarga ega bo'lib, unda istisnolar, kutilmagan tuzoqlar va noaniq nuanslar mavjud. Ularni tushunish o'zingizni himoya qilish uchun juda muhimdir. 1. Muzlatish va konfiskatsiya orasidagi farq. Raqamli aktivlaringiz muzlatildi degani, ular darhol musodara qilindi degani emas. Ko'p hollarda moliyaviy institutlar yoki platformalar shubhali faoliyatni aniqlaganda hisobni vaqtincha muzlatib qo'yishadi. Bu ular tekshiruv o'tkazishlari, qo'shimcha ma'lumot so'rashlari uchun amalga oshiriladi. Muzlatish vaqtincha choradir. Agar siz dalillar taqdim qilsangiz va harakatlaringiz qonuniy ekanligini isbotlasangiz, hisobingiz qayta faollashtirilishi mumkin. Konfiskatsiya esa sud qarori yoki tegishli organlarning qonuniy farmoyishi bilan amalga oshiriladigan mulkni egasidan butunlay olib qo'yishni anglatadi. Bu ikki holatni ajrata bilish va birinchisida vahimaga tushmasdan vaziyatni to'g'ri baholash muhim. 2. Qonuniy asosning ahamiyati. Raqamli konfiskatsiya har doim qonuniy asosga ega bo'lishi kerak. Bu sud qarori, prokuratura ajrimi, soliq organlarining buyrug'i yoki xalqaro sanksiyalar bo'lishi mumkin. Hech kim shunchaki xohishiga ko'ra sizning raqamli aktivlaringizni tortib ola olmaydi. Agar sizning aktivlaringiz muzlatilgan yoki musodara qilingan bo'lsa, darhol qonuniy asosini so'rang. Bu sizning huquqingiz. Misol uchun, bank sizning hisobingizni bloklagan bo'lsa, siz bankdan ushbu harakatning sababini va uning qonuniy asosini yozma ravishda so'rashga haqlisiz. Agar ular qonuniy asos ko'rsata olmasalar, ularning harakati noqonuniy hisoblanadi. 3. Xalqaro yurisdiksiya muammosi. Bu eng murakkab nuanslardan biridir. Siz bir mamlakatda yashashingiz, aktivlaringiz esa boshqa bir mamlakatdagi serverlarda joylashgan bo'lishi mumkin. Masalan, chet eldagi kripto birjada. Turli mamlakatlarning qonunlari raqamli aktivlarga nisbatan har xil bo'lishi mumkin. Bir mamlakatda qonuniy bo'lgan faoliyat boshqa birida noqonuniy hisoblanishi mumkin. Misol uchun, qaysidir davlatda kriptovalyuta savdosi taqiqlangan bo'lsa, o'sha davlatning fuqarosi boshqa mamlakatda ro'yxatdan o'tgan birjada savdo qilganida, uning o'z mamlakatidagi bank hisobvaraqlari orqali pul o'tkazmalari shubhali deb topilib muzlatilishi mumkin. Yoki sizning aktivlaringiz joylashgan birja bir mamlakat yurisdiksiyasida, lekin sizga nisbatan sud qarori boshqa bir mamlakatda chiqarilgan bo'lsa, bu qarorni ijro etishda qiyinchiliklar yuzaga kelishi mumkin. Ammo
Xalqaro hamkorlik, masalan, yuridik yordam to'g'risidagi shartnomalar orqali bir mamlakat sudining qarorlari boshqa mamlakatlarda ham tan olinishi va ijro etilishi mumkin. 4. O'z-o'zini konfiskatsiya qilish. E'tiborsizlik oqibatlari. Yuqorida aytib o'tganimizdek, ba'zan raqamli aktivlaringizga kirishni yo'qotish uchun hech qanday hukumat yoki tashqi kuch kerak emas. Oddiygina e'tiborsizlik. Masalan, kripto hamyonining maxfiy kalitini seed phrase yo'qotish, murakkab parolni unutish, ikki faktorli autentifikatsiya 2FA qurilmasini yo'qotish yoki shaxsiy kompyuterga virus tushishi natijasida barcha ma'lumotlarning o'chib ketishi. Bularning hammasi sizning o'z aktivlaringizdan mahrum bo'lishingizga olib kelishi mumkin. Bu holatda sizning aktivlaringiz jismonan yo'qolmaydi. Ular shunchaki siz uchun erishilmaydigan bo'lib qoladi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, milliardlab dollarlik kriptovalyuta faqatgina egalarining parollarini unutganliklari sababli hech kim foydalana olmaydigan holatda qolgan. 5. Merosxo'rlik muammolari. Raqamli aktivlarning merosxo'rligi an'anaviy mulkka nisbatan murakkabroqdir. Agar siz vasiyatnomangizda raqamli aktivlaringizni, masalan, kriptovalyuta hamyonlari, onlayn hisobvaraqlarga kirish ma'lumotlari aniq ko'rsatmasangiz va ularga kirish imkoniyatini ta'minlamasangiz, sizning o'limingizdan so'ng merosxo'rlaringiz bu aktivlarga ega bo'lishda juda katta qiyinchiliklarga duch kelishi mumkin. Hatto sud orqali ham barcha raqamli aktivlarga kirish imkoniyatini ta'minlash qiyin bo'ladi. Misol uchun, qaysidir kishi katta miqdorda kriptovalyutaga egalik qilib vafot etsa, uning merosxo'rlari agar kalitlar yoki kirish ma'lumotlari bo'lmasa, bu mablag'larga kira olmaydilar. Bu ham bir turdagi marhumning aktivlarini raqamli konfiskatsiya qilish holati bo'lib, faqat bu yerda har qanday rasmiy organ emas, balki shunchaki ma'lumotlarning yo'qligi sabab bo'ladi. Silts, tizimning shaffofligi yo'qligi. Ba'zi platformalar va mamlakatlarda raqamli aktivlarni muzlatish yoki musodara qilish jarayonlari yetarlicha shaffof emas. Sizga nima uchun bunday choralarning qo'llanilganligi aniq tushuntirilmasligi yoki dalillarni taqdim etish uchun yetarli vaqt berilmasligi mumkin. Bu esa huquqingizni himoya qilishni yanada murakkablashtiradi. Ushbu murakkabliklarni tushunish raqamli dunyodagi faoliyatingizni rejalashtirishda va o'zingizni himoya qilishda muhim ahamiyatga ega. Amaliy maslahatlar. Tomoshabin nima qilish kerak? Raqamli konfiskatsiya xavfini minimallashtirish uchun bir qator amaliy choralarni ko'rish zarur. Bu shunchaki bir tavsiya emas, balki sizning raqamli mulkingizni himoya qilish uchun zarur bo'lgan qadamlar majmuasidir. 1. Aktivlaringizni diversifikatsiya qiling. Barcha raqamli aktivlaringizni bitta joyda saqlamang. Bu bank hisobi, kripto birjasi, elektron hamyon yoki bitta veb-sayt bo'lishidan qat'i nazar xavflarni taqsimlang. Bank mablag'lari. Agar bir bankda katta miqdorda mablag'ingiz bo'lsa, uni bir nechta ishonchli banklarga taqsimlang. Masalan, ertalabki nonushta uchun 500 ming so'm bir kartada, oylik xarajatlar uchun 5 million so'm ikkinchi bankda, jamg'armalaringizni esa 3-bankdagi depozitda saqlang. Bu bir bank bilan bog'liq muammo yuzaga kelganda, boshqa mablag'laringizga kirish imkoniyatini saqlab qoladi. Kriptovalyuta. Faqat bitta birjada saqlanang. Kichik miqdorlarni savdo uchun birjalarda qoldirib, asosiy kapitalni hardver hamyonlarda, Ledger, Trezor kabi yoki ishonchli markazlashtirilmagan hamyonlarda saqlang. Har bir kripto birjasi o'ziga xos xavflarga ega va ularning birining yopilishi yoki muzlatilishi sizning barcha mablag'ingizga kirishni cheklab qo'yishi mumkin. 2. Kiber xavfsizlik choralarini kuchaytiring. Bu raqamli dunyoda sizning qalqoningizdir. Kuchli va noyob parollardan foydalaning.
Har bir xizmat uchun alohida, murakkab parol yarating. Parol menejerlardan foydalanishni o'rganing. Ikki faktorli autentifikatsiyani 2FA hamma joyda faollashtiring. Bu hatto parolingiz o'g'irlansa ham hisobingizga kirishni ancha qiyinlashtiradi. SMS orqali 2FA dan ko'ra Google Authenticator kabi ilovalardan foydalanish xavfsizroq. Shubhali xabarlar va havolalarga e'tibor bermang. Phishing, firibgarlik hujumlaridan ehtiyot bo'ling. Har doim saytning manzilini URL tekshiring. Antivirus dasturidan foydalaning va uni muntazam yangilab turing. 3. Qonuniy bilimlaringizni oshiring. Har bir bank yoki elektron to'lov tizimining foydalanish shartlarini Terms and Conditions sinchiklab o'qing. U yerda sizning huquqlaringiz va majburiyatlaringiz, shuningdek ular qanday hollarda sizning hisobingizni bloklashga haqli ekanliklari yozilgan bo'ladi. Agar sizda biror faoliyatning qonuniyligi haqida shubha tug'ilsa, mutaxassis yurist bilan maslahatlashing. Ignorance of the law is no excuse. Qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi. 4. Muhim ma'lumotlarning zaxira nusxalarini yarating. Kriptovalyuta hamyonlaringizning seed phrase, maxfiy iboralar yoki maxfiy kalitlarni jismoniy qog'ozda yozib, xavfsiz joyda saqlang. Ularni hech qachon raqamli shaklda, kompyuterda yoki bulutda saqlamang, chunki bu xavfli. Muhim hujjatlaringizning raqamli nusxalarini shifrlangan arxivda, bir nechta xavfsiz joylarda, masalan, shifrlangan USB-flashda va bulutli xotirada saqlang. 5. Raqamli merosxo'rlikni rejalashtiring. Bu haqda kam o'ylaymiz, lekin bu juda muhim. Agar sizda katta miqdorda raqamli aktivlar bo'lsa, raqamli vasiyatnoma tuzish haqida o'ylang. Unda sizning raqamli aktivlaringizga kirish ma'lumotlari qayerda joylashgani va o'limingizdan so'ng ularga kim egalik qilishini aniq ko'rsating. Ishonchli shaxslarga sizning raqamli aktivlaringiz haqida ma'lumot bering va ularga kirish yo'llarini tushuntiring. Bu sizning merosxo'rlaringizning keyinchalik katta muammolarga duch kelishining oldini oladi. Agar raqamli konfiskatsiya yuzaga kelsa, nima qilish kerak? Agar sizning raqamli aktivlaringiz muzlatilsa yoki musodara qilinsa, vahimaga tushmang, lekin tezkor va o'ylangan harakat qiling. 1. Zudlik bilan tegishli institutga murojaat qiling. Bu bank, kripto birjasi, to'lov tizimi yoki domen registratori bo'lishi mumkin. Ularning mijozlar xizmatiga qo'ng'iroq qiling yoki yozma murojaat qiling. 2. Yozma tushuntirish talab qiling. Muzlatish yoki konfiskatsiyaning sababini va uning qonuniy asosini yozma ravishda berishlarini so'rang. Bu sizning keyingi harakatlaringiz uchun asos bo'ladi. 3. Barcha dalillarni to'plang. Agar sizning hisobingiz shubhali operatsiyalar uchun bloklangan bo'lsa, barcha pul o'tkazmalarining qonuniy ekanligini isbotlovchi hujjatlar, shartnomalar, cheklar, yozishmalar va boshqa dalillarni to'plang. Har bir kichik detal muhim ahamiyatga ega bo'lishi mumkin. 4. Huquqiy yordam oling. Raqamli huquq sohasida tajribali yuristga murojaat qiling. Raqamli aktivlar bilan bog'liq ishlar murakkab bo'lib, maxsus bilimlarni talab qiladi. Yurist sizning huquqlaringizni himoya qilishda va qonuniy yo'llar orqali muammoni hal qilishda yordam beradi. 5. Nazorat qiluvchi organlarga murojaat qiling. Agar tegishli institut sizning muammoingizni hal qilmasa yoki noqonuniy harakat qilsa, moliyaviy regulyatorlarga, ombudsmanlarga yoki boshqa nazorat qiluvchi organlarga shikoyat bilan murojaat qiling. 6. Sabrli bo'ling va barcha yozishmalarni saqlang. Bunday jarayonlar uzoq vaqt olishi mumkin. Barcha yozishmalarni, jumladan elektron pochtalar, telefon suhbatlarining sanalari va kim bilan gaplashganingiz haqidagi ma'lumotlarni saqlab boring. Xulosa va yakuniy chorlov. Raqamli konfiskatsiya
Bu zamonaviy dunyoning shafqatsiz realligi bo'lib, u har birimizga ta'sir qilishi mumkin. Bu faqatgina jinoyatchilar uchun emas, balki oddiy fuqarolar uchun ham jiddiy xavflarni keltirib chiqaradi. Shuning uchun raqamli aktivlaringizga mas'uliyat bilan yondashish, kiberxavfsizlik choralarini ko'rish, qonuniy bilimlaringizni oshirish va kerak bo'lganda huquqiy yordam olish juda muhimdir. Sizning raqamli mulkingizni himoya qilish sizning qo'lingizda. Ushbu video siz uchun foydali bo'ldi degan umiddaman. Bu mavzu bo'yicha sizning fikringiz qanday? Raqamli konfiskatsiya haqida qanday xavotirlaringiz bor? Yoki siz shaxsan bunday holatga tushganmisiz? Izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Zero biz birgalikda o'z raqamli kelajagimizni himoya qilishimiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha